Mana, qadrli ovchilar, подписчик lar, mana shu Damazda balig'imiz yetib keldi. Hozir сброс ga tashlash jarayonlarini ham videoga olib qo'yamiz. Mana, hurmatli obunachilarimiz, hamimiz yetib keldi. Mana bari отборный sazonlar, xudo xohlasa, tushiryapmiz. Ha. Akmal shu yerda. Mana qarang, to'rtkilar. Mana. Mana для интерес любой tortadi, to'rtkilarni sazonlar. Mana ketdi buni. Bemalol kelaveringizlar, ovchilar, mana. Ovchilarimiz hammasi hozir kutib o'tiribdi mana. Mana stollarimiz ham bor, sharoitlar bor. Ertaga bitta bitta qarmoq ko'tarib kelasiz.